Bugungi mavzu har bir pensioner, har bir nafaqa oluvchi va ularning farzandlari uchun juda muhim. Chunki gap pensiya guvohnomasi bekor qilinayotgani. Ya'ni avval qo'lda olib yuriladigan qog'oz yoki plastik guvohnoma o'rniga ma'lumotlar elektron tartibda tasdiqlanishi haqida ketmoqda. Men bu masalani oddiy tilda, lekin batafsil tushuntirib beraman. Kim xavotir olishi kerak? Kimga bu o'zgarish muammo tug'dirmaydi? Qanday hujjatlar kerak bo'lishi mumkin va pensioner o'z huquqlarini yo'qotib qo'ymasligi uchun nimalarni oldindan tekshirishi zarur? Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki ayrim nozik jihatlar bor. Guvohnoma bekor bo'ldi degani pensiya bekor bo'ldi degani emas. Lekin ma'lumot bazada noto'g'ri bo'lsa, imtiyozdan foydalanishda dorixona, transport, sanatoriy, bank yoki davlat xizmatlarida tushunmovchilik chiqishi mumkin. Kanalga hoziroq obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bunday yangiliklar aynan o'z vaqtida eshitilsa foyda beradi. Avvallari pensioner pensiya tayinlanganidan keyin ko'pincha pensiya guvohnomasini olardi. Bu guvohnoma uning pensioner ekanini tasdiqlovchi alohida hujjat sifatida ishlatilardi. Masalan, odam transportda imtiyoz so'rasa, ayrim xizmatlarda chegirma so'rasa, sanatoriy yoki davolanish bilan bog'liq masalada murojaat qilsa, ko'pincha undan pensiya guvohnomangiz bormi deb so'ralardi. Ya'ni guvohnoma amaliyotda pensioner maqomini ko'rsatadigan dalil bo'lib kelgan. Endi esa davlat xizmatlari bosqichma-bosqich raqamlashtirilgani sababli pensioner haqidagi ma'lumotlar elektron bazalarda ko'rinadigan bo'lmoqda. Bu nimani anglatadi? Masalan, pensionerning familiyasi, ismi, otasining ismi, pasport yoki ID karta ma'lumotlari, tug'ilgan sanasi, pensiya turi, pensiya tayinlangan sana va boshqa zarur ma'lumotlar tegishli axborot tizimlarida mavjud bo'ladi. Shuning uchun ko'p holatda aloqaqo'z guvohnomani ko'rsatish shart bo'lmaydi. Tashkilot pensioner maqomini shaxsni tasdiqlovchi hujjat, ya'ni ID karta yoki pasport orqali elektron tizimdan tekshirishi mumkin. Bu yerda eng muhim fikr shuki, pensiya guvohnomasi bekor qilinishi pensionerning pensiya olish huquqi bekor qilinadi degani emas. Pensiya avvalgidek qonuniy asosda tayinlangan bo'lsa, to'lov davom etadi. O'zgarayotgan narsa huquqning o'zi emas. Shu huquqni tasdiqlash shartli. Oldin pensioner maqomi ko'proq qo'ldagi guvohnoma bilan isbotlangan bo'lsa, endi bu ma'lumot elektron tarzda tasdiqlanadi. Nima uchun bunday o'zgarish qilinmoqda? Birinchi sabab, hujjat aylanishini kamaytirish. Pensioner guvohnomasini yo'qotib qo'ysa, qayta olish uchun vaqt ketardi. Ikkinchi sabab, soxta yoki muddati o'tgan ma'lumotlar bilan bog'liq muammolarni kamaytirish. Uchinchisi, davlat organlari o'rtasida ma'lumot almashinuvi tezlashmoqda. To'rtinchisi, pensioner har safar turli idoralarga bitta ma'lumotni qayta olib bormasligi kerak. Nazariy jihatdan bu pensioner uchun qulaylik. Lekin amaliyotda har qanday yangi tartibning o'z savollari bor. Masalan, qishloqda yashaydigan, internetdan foydalanmaydigan, ID karta olmagan yoki eski pasport bilan yurgan kishi nima qiladi? Elektron bazada xato bo'lsa-chi? Dorixonadagi xodim yoki transportdagi nazoratchi yangi tartibdan bexabar bo'lsa-chi? Mana shuning uchun men hozir bu masalani batafsil ochib beraman. Eng avvalo, pensionerlar 3 guruhga bo'linadi. Birinchi guruh, pensiyani muntazam olayotgan, pasport yoki ID kartasi amalda bo'lgan, bank kartasi orqali to'lov oladigan va ma'lumotlari elektron bazalarda to'g'ri ko'rinadigan pensionerlar. Bunday fuqarolar odatda ko'p xavotir olmasligi mumkin. Ular uchun guvohnoma bekor qilinishi kundalik pensiya to'loviga bevosita ta'sir qilmaydi. Pensiya har oy qanday tushayotgan bo'lsa, shunday davom etadi. Ikkinchi guruh, eski hujjatlari bor, pasport ma'lumotlari yangilangan. Familiya o'zgargan, lekin pensiya organlaridagi ma'lumotlar hali eski holatda qolgan bo'lishi mumkin bo'lgan pensionerlar. Masalan, ayol kishi turmushga chiqqan, familiyasi o'zgargan. Keyin yillar o'tib pensiyaga chiqqan yoki aksincha, pensiyaga chiqqandan keyin familiyasi o'zgargan. Agar tizimlarda eski va yangi ma'lumot bir-biriga mos kelmasa, xizmat ko'rsatishda savollar paydo bo'lishi mumkin. Uchinchi guruh, imtiyozli pensiya, nogironlik pensiyasi, bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi, harbiy yoki maxsus tartibdagi pensiya, shuningdek boshqa ijtimoiy nafaqalar bilan bog'liq murakkab holatdagi fuqarolar. Bunday holatlarda faqat men pensionerman deyish yetarli bo'lmasligi mumkin. Chunki ayrim imtiyozlar pensiya turiga bog'liq bo'ladi. Masalan, yoshga doir pensiya oluvchi bilan nogironlik pensiyasi oluvchining ayrim huquqlari bir xil bo'lmasligi mumkin.
Demak, elektron tizimda faqat pensiya borligi emas, pensiya turi ham to'g'ri aks etishi muhim. Oddiy misol keltiraman. Olimi teksiz yoshli Ahmad aka har oy 1 million 200 ming so'm pensiya oladi. U pensiyani bank kartasidan yechib oladi. Uning ID kartasi bor, telefon raqami bankka ulangan, yashash manzili ham to'g'ri. Ahmad aka uchun pensiya guvohnomasi bekor qilinsa, asosiy hayotida katta o'zgarish bo'lmasligi mumkin. U pensiyasini avvalgidek oladi. Agar biror joyda pensionerligini tasdiqlash kerak bo'lsa, ID kartasini ko'rsatadi va tashkilot elektron bazadan tekshiradi. Endi boshqa misol. 6 yoshli Malika opa nogironlik pensiyasi oladi. U avvalgi pasportini almashtirib ID karta olgan. Lekin ayrim eski hujjatlarda uning familiyasi boshqacha yozilgan. Dorixonada yoki poliklinikada imtiyozdan foydalanayotganda xodim tizimdan ma'lumot topa olmay qolsa, muammo chiqadi. Bu Malika opa pensiya olmaydi degani emas. Bu shuni anglatadiki, uning ma'lumotlari moslashtirilishi, ya'ni tegishli organlarda yangilanishi kerak. Yana bir holat, 72 yoshli Sobir ota qishloqda yashaydi. Pensiyani naqd shaklida yoki pochta orqali olgan davrlari bo'lgan. Uning qo'lida eski pensiya guvohnomasi bor. U guvohnoma bekor bo'lsa, men endi pensioner emasmanmi deb qo'rqishi mumkin. Yo'q, bunday emas. Agar pensiya qonuniy tayinlangan bo'lsa va to'lov davom etayotgan bo'lsa, guvohnomaning alohida hujjat sifatida talab qilinmasligi uning pensiyasini bekor qilmaydi. Lekin Sobir ota farzandlari yordamida shaxsiy ma'lumotlari to'g'ri ekanini tekshirtirib qo'ysa, kelajakda ortiqcha yugur bo'lmaydi. Bu o'zgarishning asosiy maqsadi pensionerga yukni kamaytirish bo'lishi kerak. Ya'ni pensioner har safar mana mening guvohnomam deb hujjat olib yurmasligi, uni yo'qotib qo'ydim deb tashvishlanmasligi kerak. Ammo har bir raqamli tizimda eng katta masala ma'lumotning to'g'riligi. Agar ismda bitta harf xato bo'lsa, tug'ilgan sana noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, JSHSHR yoki pasport seriyasi bilan bog'liq muammo bo'lsa, tizim odamni topmasligi mumkin. Shu sababli men pensionerlarga guvohnoma bekor bo'lyapti degan xabarni qo'rquv bilan emas, tekshiruvga signal sifatida qabul qilishni maslahat beraman. Agar siz har oy pensiyangizni o'z vaqtida olayotgan bo'lsangiz, pasport yoki ID kartangiz muddati o'tmagan bo'lsa, bank kartangiz ishlayotgan bo'lsa, pensiya jamg'armasi yoki tegishli organlarda ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lsa, siz uchun asosiy xavf past. Sizdan talab qilinadigan narsa shaxsni tasdiqlovchi hujjatingizni tartibda saqlash va telefon raqamingiz, bank kartangiz, yashash manzilingiz o'zgargan bo'lsa, bu haqda tegishli joylarga xabar berish. Agar sizda eski pensiya guvohnomasi saqlanib qolgan bo'lsa, uni darrov tashlab yuborish shart emas. U ayrim joylarda ma'lumot sifatida kerak bo'lib qolishi mumkin, ayniqsa o'tish davrida. Lekin endi barcha masalani faqat shu guvohnomaga bog'lab qo'yish ham to'g'ri emas. Asosiy hujjat shaxsni tasdiqlovchi ID karta yoki pasport bo'ladi. Pensionerlik maqomi esa elektron ma'lumot orqali tekshiriladi. Birinchidan, pasportini yaqinda almashtirgan pensionerlar. Masalan, eski biometrik pasport o'rniga ID karta olgan bo'lsangiz, barcha tizimlarda yangi hujjat ma'lumotlari to'g'ri bog'langanmi? Shuni tekshirish kerak. Ikkinchidan, familiyasi. Ismi yoki otasining ismi o'zgarganlar. Ayollar orasida bu juda ko'p uchraydi. Ayrim hollarda nikoh, ajrim, sud qarori yoki boshqa sabab bilan familiya o'zgaradi. Agar bitta tizimda eski familiya boshqasida yangi familiya tursa, elektron tasdiqlashda xatolik chiqishi mumkin. Uchinchidan, nogironlik guruhi o'zgargan yoki qayta ko'rikdan o'tgan fuqarolar. Chunki nogironlikka oid ma'lumotlar yangilanmagan bo'lsa, imtiyozlar noto'g'ri aks etishi mumkin. Masalan, oldin ikkinchi guruh bo'lgan, keyin birinchi guruh deb belgilangan bo'lsa, imtiyozlar ham shunga mos bo'lishi kerak. To'rtinchidan, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan oilalar. Bu yerda bola yosh o'qishi, oila tarkibi, hujjatlar va boshqa shartlar muhim bo'ladi. Elektron tizimda ma'lumotlar yangilanmasa, to'lov yoki imtiyoz bo'yicha savol tug'ilishi mumkin. Beshinchidan, uzoq vaqt chet elda bo'lgan, yashash manzilini o'zgartirgan yoki boshqa viloyatga ko'chgan pensionerlar. Manzil o'zgarganda ayrim xizmatlar, poliklinika biriktirilishi, mahalla ma'lumotlari, bank bo'limi yoki pensiya bo'limi bilan bog'liq jarayonlar ham yangilanishi kerak bo'ladi. Eng katta nozik jihat shuki, guvohnoma bekor qilindi degan gapma tashkilot bir kunda bir xil tushunmasligi mumkin. Qonun yoki tartib o'zgargan bo'lsa ham, amaliyotda joylardagi xodimlar bunga moslashi uchun vaqt ketadi. Masalan, bir bank bo'limi pensioner maqomini ID karta orqali tekshiradi.
boshqasi esa eski odat bo'yicha guvohnoma olib keling deyishi mumkin. Bunday paytda pensioner tortishib, asabiylashib ketmasligi kerak. Eng to'g'ri yo'l xodimdan qaysi hujjat asosida talab qilayotganini so'rash va zarur bo'lsa, rahbar yoki mas'ul mutaxassisga murojaat qilish. Ikkinchi nozik masala elektron bazada ma'lumot bo'lmasa, bu har doim pensiya yo'q degani emas. Ba'zan texnik nosozlik, internet uzilishi, tizimlar o'rtasida ma'lumot almashinuvi kechikishi yoki eski ma'lumot sabab bo'ladi. Masalan, siz pensiyani olib turibsiz, lekin biror dorixonada tizim sizni topmadi. Bunday holatda birinchi navbatda dorixonani ayblashdan ko'ra, o'zingizning hujjat ma'lumotlaringiz to'g'ri kiritilganmi? JSHR raqami mosmi? Pasport seriyasi yangilanganmi? Shuni tekshiring. Uchinchi nozik masala. Guvohnomaning bekor qilinishi barcha imtiyozlarning avtomatik yo'qolishini anglatmaydi. Ayrim imtiyozlar pensiya yoshiga, ayrimlari pensiya turiga, ayrimlari nogironlik guruhiga, ayrimlari urush qatnashchisi yoki unga tenglashtirilgan maqomga, ayrimlari esa mahalliy qarorlarga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun biror joyda imtiyoz berish rad etilsa, pensiya guvohnomasi bekor bo'lgani uchun endi imtiyoz yo'q ekan deb xulosa qilishga shoshilmang. Asosini so'rang. Imtiyoz qaysi me'yoriy hujjat bo'yicha berilar edi va nima sababdan rad etildi? To'rtinchi masala, eski guvohnoma bilan yangi elektron tizim bir-birini to'ldiradigan davr bo'lishi mumkin. Ya'ni ayrim joylarda hali ham eski guvohnomani ko'rsatish orqali muammo tezroq hal bo'ladi. Shu sababli qo'lingizdagi eski guvohnomani ehtiyot qilib saqlang. U asosiy hujjat bo'lmasa ham tarixiy ma'lumot, tayinlangan sana yoki pensiya turi haqida qo'shimcha dalil sifatida yordam berishi mumkin. 5-masala, firibgarlardan ehtiyot bo'lish kerak. Bunday yangiliklar chiqqanda ayrim odamlar pensionerlarga qo'ng'iroq qilib, guvohnomangiz bekor bo'lyapti. Pensiyangiz to'xtamasligi uchun karta raqamingizni ayting. SMS kodni yuboring. Ma'lumotni yangilash uchun pul o'tkazing deb aldashi mumkin. Men buni alohida ta'kidlayman. Hech qachon telefon orqali bank kartangizning to'liq ma'lumotlarini, SMS kodni, PIN kodni, ilova parolini aytmang. Davlat organi yoki bank xodimi sizdan SMS kod so'ramaydi. Agar shubhali qo'ng'iroq bo'lsa, darhol aloqani uzing va rasmiy raqamlarga o'zingiz qo'ng'iroq qiling. 6-masala. Farzandlar ota-onasining hujjatlarini tartibga solishda yordam berishi kerak. Ko'p pensionerlar telefon ilovasi, elektron xizmat yoki ID karta bilan bog'liq jarayonlarda qiynaladi. Bu uyat emas. Bunday paytda farzandlar o'zingiz bilasiz deb chetda turmasligi kerak. Bir marta pasport, ID karta, bank kartasi, telefon raqami. Pensiya to'lovi va tibbiy ma'lumotlar tartibga solinsa, keyin ota-ona har safar idorama-idora yurmaydi. Birinchi misol, transportdagi vaziyat. Deylik, pensioner shaharda avtobus yoki metroda imtiyozli yurish huquqiga ega bo'lgan tartibdan foydalanadi. Oldin nazoratchi guvohnomani ko'rib, o'tkazib yuborardi. Endi esa tizim ID karta yoki transport kartasi orqali tekshirishi mumkin. Agar transport kartangiz shaxsiylashtirilmagan bo'lsa yoki ID karta ma'lumotlaringiz bilan bog'lanmagan bo'lsa, imtiyoz ishlamasligi mumkin. Bunday holatda mening pensiyam bekor bo'libdi deb o'ylamang. Muammo transport tizimidagi bog'lanishda bo'lishi mumkin. Amaliy yechim. Transport kartasi beriladigan markazga boring, ID kartangizni olib boring. Pensioner maqomi tizimda ko'rinayotganini tekshirtiring. Ikkinchi misol, dorixona. Ayrim dori vositalari yoki tibbiy xizmatlar bo'yicha imtiyozlar bo'lishi mumkin. Pensioner dorixonaga boradi, xodim tizimdan tekshiradi, lekin ma'lumot topilmadi deydi. Bu yerda 3 ta sabab bo'lishi mumkin. Dorixonaning tizimi ishlamayapti. Pensionerning ma'lumoti bazada yangilanmagan yoki bu dori aynan shu imtiyoz ro'yxatiga kirmaydi. Demak, masalani aniq ajratish kerak. Pensioner menga berishmadi deb ketib qolmasdan, rad etish sababi nima ekanini so'rashi kerak. Agar sabab ma'lumot topilmagani bo'lsa, pensiya jamg'armasi bo'limi yoki davlat xizmatlari markazi orqali ma'lumot tekshirtirish lozim. 3-misol, bankdagi holat. Pensioner bank kartasini almashtirmoqchi. Bank xodimi shaxsni tasdiqlash uchun ID karta so'raydi. Eski pensiya guvohnomasi bu yerda yetarli bo'lmasligi mumkin. Chunki bank uchun asosiy hujjat shaxsni tasdiqlovchi hujjatdir. Agar pensioner faqat eski guvohnoma bilan bo'lsa, jarayon cho'zilishi mumkin. Shuning uchun bankka borganda ID karta yoki pasport, telefon raqam, eski karta va zarur bo'lsa pensiya to'lovi bilan bog'liq ma'lumotlarni olib borish kerak. 4-misol, sanatoriy yoki davolanish yo'llanmasi.
pensioner sanatoriyga yo'llanma olish uchun murojaat qiladi. Bu yerda faqat pensionerlik maqomi emas, tibbiy ko'rsatma, nogironlik guruhi, ijtimoiy holat, navbat va boshqa shartlar ham ahamiyatga ega. Agar guvohnoma bekor qilingan bo'lsa, bu yo'llanma olish imkonsiz bo'ldi degani emas. Lekin pensioner maqomi elektron bazadan tasdiqlanishi, tibbiy ma'lumotlar esa poliklinika yoki tegishli tibbiy komissiya orqali rasmiylashtirilishi kerak. 5-misol, merosxo'r yoki vakil orqali murojaat. Ba'zi pensionerlar yura olmaydi, kasal yoshi katta. Ularning o'rniga farzandi yoki ishonchli vakili boradi. Bunday holatda faqat pensiya guvohnomasini olib borish yetarli bo'lmasligi mumkin. Vakolatnoma shaxsni tasdiqlovchi hujjat, pensionerning hujjatlari, ayrim hollarda tibbiy ma'lumotnoma talab qilinadi. Shuning uchun otam pensioner, mana guvohnomasi degan yondashuv endi ko'p joyda yetarli bo'lmasligi mumkin. Vakillik tartibi alohida rasmiylashtiriladi. Birinchi qadam, shaxsni tasdiqlovchi hujjatingizni tekshiring. ID karta yoki pasportingiz muddati o'tmagan bo'lishi kerak. Familiya, ism, tug'ilgan sana va JSSR raqami hujjatlarda to'g'ri yozilganiga e'tibor bering. Ayniqsa, lotin va kiril yozuvida ism, familiya turlicha yozilgan bo'lsa, bu ayrim tizimlarda muammo keltirishi mumkin. Ikkinchi qadam, pensiya to'lovingiz muntazam tushayotganini tekshiring. Bank kartangizga har oy pul vaqtida tushyaptimi? Miqdor o'zgarganmi? Kechikish bormi? Buni kuzating. Agar pensiya odatdagidan kechiksa, darhol vahima qilmang. Avval bankdan, keyin pensiya bo'limidan aniqlashtiring. Ba'zan bayram kunlari, texnik ishlar yoki bank jarayonlari sabab bir necha kun farq bo'lishi mumkin. 3-qadam, telefon raqamingizni tartibga soling. Ko'p xizmatlarda SMS xabar. Bank tasdiqlovi, elektron navbat yoki murojaat holati telefon raqamiga bog'lanadi. Agar bankdagi eski raqamingiz ishlamayotgan bo'lsa, uni yangilang. Aks holda pensionerning puli kartada tursa ham, kartani boshqarish, kod olish yoki ma'lumot olish qiyinlashadi. 4-qadam, yashash manzilingiz o'zgargan bo'lsa, tegishli organlarda yangilang. Ayniqsa bir viloyatdan boshqa viloyatga ko'chganlar buni e'tiborsiz qoldirmasin. Manzil bilan bog'liq ma'lumotlar poliklinika, mahalla ijtimoiy xizmat va pensiya organlari bilan bog'lanishi mumkin. 5-qadam, agar sizda nogironlik, boquvchisini yo'qotganlik, imtiyozli pensiya yoki maxsus maqom bo'lsa, maqomingiz elektron tizimda to'g'ri aks etayotganini tekshirtiring. Buni pensiya jamg'armasining hududiy bo'limi, davlat xizmatlari markazi yoki rasmiy elektron xizmatlar orqali aniqlash mumkin. Agar o'zingiz foydalana olmasangiz, ishonchli farzandingiz yoki yaqin qarindoshingiz yordam bersin. 6-qadam, eski pensiya guvohnomangizni saqlab qo'ying. Men uni asosiy hujjat sifatida ishlating demayapman, lekin tashlab yuborishga ham shoshilmang. O'tish davrida ayrim joylarda u qo'shimcha dalil sifatida yordam berishi mumkin. Hujjatlarni bitta papkaga solib qo'ying. ID karta nusxasi, eski pasport nusxasi bo'lsa, pensiya tayinlanganiga oid hujjatlar, bank karta shartnomasi, tibbiy ma'lumotnomalar, nogironlik hujjatlari va boshqa zarur qog'ozlar alohida tursin. 7-qadam, biror joyda sizdan eski guvohnomani talab qilishsa xotirjam bo'ling. Qaysi tartib bo'yicha aynan pensiya guvohnomasi talab qilinyapti deb so'rang. Agar ular elektron tekshiruv imkoniyati borligini bilmasa, rahbar yoki mas'ul xodimga murojaat qiling. Agar masala hal bo'lmasa, yozma murojaat qiling. Og'zaki gap ko'pincha yo'qolib ketadi. Yozma murojaat esa ro'yxatga olinadi va javob berilishi kerak bo'ladi. 8-qadam, yozma murojaat matnini sodda tuzing. Masalan, men falonchi yoshga doir pensiya oluvchiman. Pensiya guvohnomasi o'rniga pensionerlik maqomim elektron tizimda tasdiqlanishi bo'yicha ma'lumotini tekshirib berishingizni so'rayman. Shaxsiy ma'lumotlarimda xatolik bo'lsa, uni tuzatish tartibini tushuntirib berishingizni so'rayman. Shu mazmunda yozsangiz yetarli. Murojaatda telefon raqam, manzil, pasport yoki ID karta ma'lumotlari to'g'ri ko'rsatiladi. 9-qadam. Firibgarlardan himoyalaning. Pensionerlar ko'pincha ishonuvchan bo'ladi. Firibgarlar esa aynan shundan foydalanadi. Guvohnoma bekor bo'ldi, pensiyani saqlab qolish uchun karta raqamingizni ayting degan qo'ng'iroq kelsa. Bu juda xavfli signal. Hech kimga SMS kod bermang. Hech kimga karta PIN kodini aytmang. Hech kimga telefoningizga kelgan tasdiqlash kodini o'qib bermang. Rasmiy masala bo'lsa, o'zingiz bankka yoki davlat organiga boring. 10-qadam, farzandlar uchun alohida tavsiya. Ota-onangiz pensioner bo'lsa, bir kun vaqt ajrating va ularning hujjatlarini ko'rib chiqing.
ID karta bormi? Muddati o'tmaganmi? Bank kartasi ishlayaptimi? Telefon raqam o'z nomidami? Pensiya tushyaptimi? Eski hujjatlarda familiya farqi yo'qmi? Shularni tekshiring. Bu oddiy ishdek ko'rinadi, lekin keyinchalik katta muammolarning oldini oladi. Birinchidan, guvohnoma bekor bo'ldi degani pensiya bekor bo'ldi degani emas. Bu eng asosiy fikr. Pensiya huquqi qonun ish staji, yosh, nogironlik, boquvchisini yo'qotganlik yoki boshqa asoslar bilan belgilanadi. Guvohnoma esa shu huquqni tasdiqlash vositalaridan biri bo'lgan. Ikkinchidan, elektron tizimga o'tish hamma muammo darhol yo'qoladi degani emas. Aksincha, o'tish davrida ayrim chalkashliklar bo'lishi mumkin. Shuning uchun pensionerlar hujjatlarini tekshirib, zarur joylarda ma'lumotlarni yangilatib qo'yish kerak. Uchinchidan, eski guvohnomani yo'qotgan bo'lsangiz, faqat shu sabab pensiyangiz to'xtab qolmaydi. Lekin shaxsni tasdiqlovchi hujjatingiz va elektron bazadagi ma'lumotlaringiz tartibda bo'lishi zarur. Agar eski guvohnoma yo'qolgan bo'lsa, uning o'rniga qanday ma'lumotnoma yoki elektron tasdiq olish mumkinligini tegishli bo'limdan so'rang. To'rtinchidan, hamma imtiyozlar bitta qoidaga bog'liq emas. Pensionerlik maqomi alohida, nogironlik maqomi alohida, urush faxriysi yoki unga tenglashtirilgan maqom alohida, tibbiy imtiyozlar alohida tartibda bo'lishi mumkin. Biror imtiyoz rad etilsa, sababini aniq yozma shaklda so'rash kerak. Beshinchidan, qo'shnimga shunday deyishibdi degan gap bilan ish tutmang. Har bir pensionerning holati boshqacha. Pensiya turi, hujjatlari, manzili, banki, tibbiy maqomi farq qiladi. Eng to'g'ri yo'l rasmiy manbadan tekshirish va o'z hujjatlaringizni tartibga keltirish. Demak, pensiya guvohnomasi bekor qilinayotgani haqidagi yangilikning mazmuni shundan iborat. Pensionerlik maqomini tasdiqlash tobora elektron tizimlarga o'tmoqda. Bu pensiya huquqi yo'qoladi degani emas. Pensiya avvalgidek tayinlangan asoslar bo'yicha to'lanadi. Lekin pensionerning shaxsiy ma'lumotlari to'g'ri bo'lishi, ID, karta yoki pasporti tartibda turishi, bank va aloqa ma'lumotlari yangilangan bo'lishi juda muhim. Men sizga maslahat beraman. Bugun hujjatlaringizni tekshiring, pensiya to'lovingizni kuzating. Eski guvohnomangizni saqlab qo'ying. Shubhali qo'ng'iroqlarga ishonmang va kerak bo'lsa pensiya jamg'armasi bo'limi yoki davlat xizmatlari markaziga murojaat qiling. Farzandlar esa ota-onasiga bu masalada yordam bersin. Chunki bitta noto'g'ri raqam yoki eski familiya keyin bir necha kunlik yugur-yugurga sabab bo'lishi mumkin. Sizning hududingizda pensiya guvohnomasi bo'yicha qanday holatlar bo'lyapti? Sizdan hali ham eski guvohnoma so'rashdimi yoki ID karta orqali tekshirishyaptimi? Izohlarda yozib qoldiring, boshqalarga ham foydasi tegadi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumot ayniqsa yoshi katta insonlar uchun juda zarur.